Yoshlarni foydali mehnatga jalb qilish orqali daromadini oshirish va bandligini ta'minlash yuzasidan ko'plab loyihalar amalga oshirilmoqda. Xususan, fermer xo'jaliklarining unumdor yerlaridan 10% yoshlar ixtiyoriga ajratilmoqda. Xo'sh, Andijonda bu jarayon qanday kechyapti? Muxbirimiz xabar qiladi. Madina Tojiddinovada 2 nafar farzand bor. Shahrixonlik qishloq kelini turmush o'rtog'i bilan ishsiz yurdi. Mutaxassisligi bo'yicha biror joyga kira olmadi. Sektorlar kesimida amalga oshirilgan o'rganishlar davomida Madina yerdan unumli foydalanib daromad olishni maqsad qildi. Nihoyat unga qishlog'idagi Muhammadjon Yuksak orzusi fermer xo'jaligining unumdor yerlaridan 10 sotixi ajratib berildi. Endi shu yerdan unumli foydalanish maqsadida birinchi ekinga ukrop, kashnichlar ekmoqchiman. Uni shu mart oyini oxirlariga yig'ishtirib olib, undan keyin shirin qalampir, valgarskiy ekib, yig'ishtirib olsak avgust sentyabr oylariga. Undan keyin kuzga kartoshka ekmoqchimiz. Shu daromadlar chiroyli yig'ishtirib olsak, 20-25 million daromad olib oilamizga foydamiz tegsa shundan xursandmiz. Yana bir qulayligi shundaki, yoshlarga qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishlari uchun mineral o'g'itlar bilan ta'minlash masalasi ham alohida e'tiborga olingan. Shuningdek, Andijon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalari instituti professor-o'qituvchilari bo'lg'usi dehqonlarga yerdan unumli foydalanish va hosil olish bo'yicha ham tavsiyalar berishmoqda. Oddiy masalan, yer yong'oq ekishga moslashgan tumanlarimiz bor, sabzavot ekishga moslashgan tumanlarimiz bor. Masalan, mana Asaka zonasini oladigan bo'lsak, u yerda demak sabzavot ekinlaridan pomidor, karam, bulg'or qalampir, shunga o'xshagan demak qishloq xo'jalik mahsulotlaridan demak yuqori hosil olish imkoniyati bor. Viloyatda shijoatli, ammo ishsiz yoshlar minglab topiladi. Albatta, ularni bandligini ta'minlash, foydali mehnatga jalb etish ustuvorlik kasb etgan. Fevral oyi qadami yakunlanadi. Shuning uchun ayni vaqtdan qilingan harakat yaxshigina samara beradi. Shahrixon tumanimizda 257 gektar yer maydoni ajratildi. Bu albatta biz Shahrixon tumanida yoshlarimiz ko'pligini inobatga olib, qo'shimcha yer olaman desa, yana qo'shib beraman yerlar deb bizga hozirgina aytib o'tdi. Bu albatta ishsizlarni kamaytirishga olib keladi albatta. Andijonda hozirgi taxminiy xulosalarga ko'ra 2127 ta fermer xo'jaligining 2654 gektar maydonini ajratib berish ko'zda tutilgan. O'rganishlar davomida shu kunga qadar 18656 nafar ish bilan band bo'lmagan yoshlar aniqlangan. Ularning 90% qishloqlarda istiqomat qiladi. Demak, yoshlarning hozirda 10617 nafari yer olishga ehtiyoji borligi aniqlangan. Bir so'z bilan aytganda, xayrli tashabbus natijasida 10607 nafar ishsiz yoshlar dehqonchilik ortidan daromadga kirib, ro'zg'orini butkuladi.